bismillahi rohmanir rohiym umlatul ahkom kitobidan bugun uchinchi hadisni o'qiyapmiz an ibn ibn amr al va va o'qiyapmizu mana shu uchta sahobiydan hadis rivoyat qilinyapti ular aytadilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar lil aqobi minan nar tomonlarga jahannamdan vayl bo'lsin dedilar ya'ni tomonlar aqob bu tahoratda yuvilmay qolgan tomonlar degani hadis hozir sababi shunaqa bo'lgan boshqa yo'llarda kelgan hadisni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam tahorat qilayotgan odamlarni ko'rib qoldilar shoshib pishib oyoqlarini chala yuvib tovonlariga suv tegmay qolayotgandi xosatan haligi tovonni tepasidagi chig'anoqni tagida ikkita chuqur joyi bo'ladiyu oyoqda odatda o'sha yerga suv tegmay qoladida oldini yuvadi oyog'ini tagini yuvadi u yerga suv tegmay qoladi ho'p shuning uchun ham o'shanga hozir e'tibor qilsin odamlar deb turib rasululloh salllohu alayhi vasallam shunday qilib tahoratda mana yuvsiz qolib ketgan tomonlar bo'lsa unga jahannam bo'lsin deyaptilar ho'p endi qarasak haqiqatdan ham bir shugina narsa jahannamiylikka bir sabab bo'ladimi rostdan ham bir jahannamiy bo'lsin degandek duobat bo'lib ketyaptida voyl bo'lsin degani bir ma'nosi uni jahannamdagi bir voil bo'lsin vodiy ya'ni yoki uni holiga voyil bo'lsin jahannamda o'sha tovoni sababdan degan bir ma'no chiqyapti endi shu darajada duoybat qilib yuboiadimi bir tovonga suv tegmagan odamni desak asli bu emas gap asli namozda gap namoz noqis bo'lib qoladi hozir tahorat noqis bo'lsa namoz noqis bo'lgandan keyin esa u iymon o'zi xatarda qoladi endi inson hattoki benamozlik bo'lib qoladida bu namozini shunaqa qilib chala qilgandan keyin natijada bu benamozlarni mana keldiku jahannamda ularni qanaqa holatdaligi shuning uchun ham mana bu yerda hozir masalalar bir biriga bog'lanib ketyapti buni haligi fiq usulfi ilmida aytadiku degan vojib bir ish agar nima bilanki tamomiy bo'lsa o'sha ish ham vojib bo'ladi namoz vojibmi farzmi albatta uning uchun tahorat farz tahorat farzmi tahorat uchun uni mana hamma joyi to'liq yuvilishi farz shuning uchun ham unga jahannamdan iborat vayl bo'lsin deyapti g'oribul hadis hadisdagi noaniq so'zlar vayl nima degani vayl azob bo'lsin degani halokat bo'lsin degani vayl mastar aslida ya'ni xuddiki masalan e, doroba yazribu degandeki bir dorbun mastari bo'lgandek vaylun degani ham uni bir mastar shunaqa uni lekin fe'li yo'q lafzida masalan dorbunni yazribu zoraba deb undan fe'l olganmizu uryapti uradi deb lekin vayl deganda u shundoq bir mastar xolos uni bir ismi yoki bir boshqa fe'li yo'q uni aqob nima degani aqibning jami u oyoqning orqa qismi degani oyoqning orqa qismi mohirul qadam va bundan maqsad uning ashobi degani ya'ni tovonni o'zigina emas tovonni o'zigina yonadi degani emasda tovonni egasi yonadi endi shundan tushunasizki haligi shariatdagi balog'a ilmida itlaqul juz va irodatul kul degan narsa bor ya'ni bir so'zlarga bir yuzini ishlatadida o'shani hammasini iroda qiladi aslida unga katta bir misol alloh taolo o'zini qur'onda nima dedijalolat va karam egasi robbingizning yuzi boqiy qoladi dedi endi nima faqat yuzi boqiy qoladimi yo'q hamma zoti boqiy qoladi alloh taoloni nimaga endi yuzi dedi chunki shu shu bir qismi ya'ni shu bir sifati u umumiga dalolat qiladi ya'ni zotiga bu ham xuddi shunaqa taqbir bo'lyapti hozir tomonlarga vayl bo'lsin jahannamdan deganda bir tovongagina emas u tovonni egasiga ya'ni o'sha odamni o'ziga jahannamdan vayl bo'lsin deyapti va al fil aqob lil ahdi al aqob deyaptiyu aliflon bilan kelyapti ya'ni tovonlar deganda aliflon bilan al aqob deb kelyapti bu ma'lum bir tovonni nazarda tutyapti hamma tovonni ham emas ya'ni bu tovonki suv tegmay qolgan haligi tovonlarni nazarda tutyapti shanaqangi tovonlar bo'lsa jahannamdan vayil bo'lsin deyapti ana shunda tahdid hozir to'g'ri bo'ladi chunki hamma tovon jahannamga kirmaydiyu qandaydir bir ma'lum bir tovonni hozir aytyaptida bu yerda u qaysi yuqoridagi suv tegmagan tovonlaryani ho'p endi aslida tovon ham bu yerda bir misol xolos voqea shunaqa bo'lib qoldi tasodifiy tirsagi bo'lmaydimi u ham xuddi shu hukm bo'ladi peshonasi bo'lmaydimi u ham xuddi shu hukm bo'ladi hozir nega endi aynan tovonga shu tahdid keldi desa u odatda shunday bo'lib qoldi tasodifan tovonda suv tegmaganini ko'rib qolib gapirdilar endi odamlar shunaqa gohida bir noqis zohiriy bo'lib qoladida tovonni ishqil qarasa boshqa joyiga unaqa bir e'tibor bermaydi <laughs> faqat tovonga kelgandayda go'yoki unaqa emas tovon bir misol shunaqasini ko'rib <laughs> qoldilar <laughs> shuning uchun shuni gapirdilar <laughs> ya'ni ho'p bunda endi vasvasadan ehtiyot bo'lish kerak aytamizku doim biz shaytonni bir hunari shunaqa bir tomonni ifrotga bir tomonni tafridga olib ketadi ya'ni bir odamni shunaqa hadislarni eshitgandan keyin haligi vas olib borbyboradi shu suv tegmayapti degandek qilib ish qilaveradi ishqilaveradi qilaveradi takalluf bu narsa bu zohirdan shunga e'tibor qilsa odam suv tegdi degandek bir e'tibor bilan yuvsa bo'ldi bu uning uchun bunaqa takalluf qilinmaydi yani hop umumiy bir ma'no hadisda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam tahorat ishida yengiltaylikdan ogohlantiryaptilar e'tiborsizlik tahomun va unda taqsirga yo'l qo'yishdan nuqsonga yo'l qo'yishdan ogohlantiryapti va shuni tamomiy qilishga e'tibor berishga undayaptilar endi odatda mana yuqorida aytganimizdek oyoqning orqa qismi unga tahorat suvi tegmay qolishi bo'lgani uchun o'shanda natijada tahoratda va namozda nuqson bo'lib qoladi tahoratda va namozda o'sha sababdan minhu degani sha tomonga suv tegmagani sababdan nuqson bo'lib qoladi shuning uchun ham xabar qilyaptilarki azob shunga qaratilgan munsob azob shunga qaratilgan va shuni sohibiga qaratilgan ya'ni nimaga qaratilgan tovonga va tovon sohibiga chunki o'sha tahoratida shar'iy tahoratda e'tiborsizlik yengiltaklik qildi u tahovun hadis hadisdan olinadigan foydalar tahorat a'zolariga e'tibor qilish vojib ekan va undan biror narsaga nuqson qilmaslik kerak ekan g'usul ham shunday g'usul bunga qiyoslanadi batariqa a'lo deb chunki tahoratdaki o'zi aslida hamma joy yuvish shart emas lekin shu yuvishga buyurilgan a'zoni shu darajada mubolag'alik yuvishga buyurgan ekan g'usulda esa har bir tok soch tolasi ostida janobat bor dediyu ya'ni bu batariqa a'lo ta'kidli bo'ladi e'tibor qilinishligi hop hozir hadis oyoqqagina dalil keltirdi ikkita oyoqqa qolgan a'zolar esa o'sha ikkita oyoqqa qiyoslanadi ya'ni suv tegmay qolish hukmida ular ham mumkin emas deb turib shunga qiyoslanadi chunki o'shanga qo'shimcha dalillar ham bor yana deyapti boshqa dalillar ham kelgan hop tahoratida e'tiborsizlikka yo'l qo'ygan kishiga qattiq vaid kelyapti tahdid ya'nial g'uslu deb oqilmaydi al g'oslu ya'ni ikki oyog'idagi vojibot bu tahorat qilganda uni yuvish asli shu mana asli shu tahorat qilganda nima ikkita oyoqni aslida yuvish kerak ekan bular nima demoqchi ya'ni haligi shiyalarga raddiya qilyapti shiyalar oyoqni o'ziga mahs tortadi mahsiga emas hali oyoqni o'ziga yuvmaydi oyog'ini shunga hozir rad qilyaptida rasululloh salllohu alayhi vassallam vayil qilyaptiku mana bir tovonni bir burchagiga suv tegmay qolsa ana shunga sahih dalillar to'lib toshib kelgan ummat ijmo qilgan shunga bu shiyalarning bir shoz shiyalarni shoziga xilof bo'lsa ham shiala bu yerda shoz bo'lib chiqqan ya'ni shoz degani ayrilib chiqqan bu ummatdan ayrilib chiqib ular bu bilan jumhur ummatga xilof qilgan va ular yana sobit hadislarga ham xilof qilishgan rasulullohni fe'li ta'limida sahobalarga bergan ta'limida kelgan sahih rivoyatlarga xilof qilishgan ular o'zi bir to'g'ri qiyosga ham xilof qilishgan ya'ni qiyosga xilof qilgan degani aqlga ya'ni nega chunki ikkita oyoqni yuvish avlod tozaku o'zi oyoqqa mast tortganda nima bo'ladi u nima bu eng odamda haligi ifloslanayotgan a'zosi yurganda turganda oyoqku o'zi o'sha oyoqni yuvmasa boshqa a'zolarniidek takli emas o'sha oyoq eng taklisi unga mast tortib qo'yganda nima bo'ladi u mahsi bo'lganda boshqa edi mahsini ustiga mast tortib qo'yish chunki oyoq baribir saqlanib turibdida endi u oyoqni o'ziga mast tortib qo'yish shuning uchun yo'q u narsahu munosabatni qattiq ma'nosi yaqindir mana haqiqatga ya'ni ahli sunnani yo'lini nazarda tutyapti endi shiyalarni shubhasi bu yerda haligi qiroat alloh taolo qur'onni tahorat oyatidamarofi deydi yuzlaringni qo'llaringni tirsakkacha yuvinglarda boshlaringga mast tortinglar va arjulakum va oyoqlaringni yuvinglar deydi shu arjulakum biz o'qiydigan qiroatda ya'ni yuvinglar degan ma'noga boriladi fasilo endi bir qiroat borki arjulikum qiroati ham bor sahih qiroat u ham arjulikum famsahu biruusikumga bog'lanadi atf bo'ladi ya'ni boshga mast tortinglar va oyoqqa ham mast tortinglar degan ma'no chiqib qoladi bu oyatda boshqa oyoqqa mast tortinglar yuz qo'lni yuvinglarda boshqa oyoqqa esa mast tortinglar degan ma'no chiqib qoladi shiyalar shuni olib mana oyoqqa mast tortishga buyuryapti deydi biz nima deymiz unga bunga qiroatki bu biz aytamizki u oyatdagi oyoqqa mast tortishni nimaligini rasululloh sallallohu alayhi vasallam bizga ko'rsatib berdi mahsiga mast tortish quruq oyoqni o'ziga emas agar shu sunnat bo'lmaganda edi to'g'ri aytishimiz mumkin edi oyoqqa tortaveramiz deb yo'q rasululloh sllha ahi vasallam keldilarda sharxlab berdiku shuni nimaga mas tortilishini oyoqni o'zigagina emas mahsiga mas tortdi shu sharh yuqoridagi oyatda endi sharhlab beradi al hadisurobi to'rtinchi hadis anabi xuayrat roziyallohu anhu anna rasulullohi sollallohu alayhi vasallam إذا توضأ أحدكم فليجعل في أنفه ماء ثم أن لينثر ومن استجمر فليوتر وإذا استيقظ أحدكم من نومه فليغسل يده قبل أن يدخلهما في وضوئه فإن أحدكم لا يدري أين باتت يده أبو هريرة رسول الله صلى الله عليه وسلم اتلار برلارين تهولت قصة mana bundan ko'rinib turibdiki sahobalar agar rasululloh sollallohu alayhi vasallam aralashmasalar shundoq qur'on hukmiga amal qilaverganligini yani, bir dalolat dalal bo'ladi mana bu chunki rasululloh sallallohu alayhi vassallam hozir kelyaptilarda birlaring tahorat qilsa burniga suv olsin deb qo'shimcha kirgizyaptilar tahoratni esa bayon qilmayaptilar tahoratni nima bayon qildi qur'on bayon qildi yuqorida aytgan oyatimiz yuzingni qo'lingni yuv degan oyat endi rasululloh sollallohu alayhi vassallam kelyaptilarda shunga qo'shimcha bayon kirgizyaptilar xolos go'yoki sahobalar o'zi amal qilaverardi quronga tushundi uni ular endi rasululloh rasulullohl alayhi vasallam kelib shunga qo'shimcha bir kirgizyaptilar xolos birlaring tahorat qilsa burniga suv olsin keyin shuni qoqib tashlasin nasr degani sochib tashlasin ya'ni havo bilan daf qilib chiqarib suvni qoqib tashlasin bu lian sur degan kalima ishora qiladiki shunchaki o'zi oqib chiqib ketgani kifoya qilmaydi sunnat ado bo'lishiga masalan burunga suv oladi odamlar hozir o'zi oqib tushib ketaveradi qoqish yo'qku u sunnatdagi ma'no amalga oshmaydi nasr degani shu sochish burundagi suvni ya'ni sochib chiqarish chunki burunni tozalash iroda qilinganda o'zi bu sunnatdan shunchaki burunga suv kirib chiqishi emas degani ana shu ma'noni ifoda qilyapti hop boshqa bir hadisda fabalig fil istinshoq deb ham istinshoq deb keladi ya'ni suv tortish istinshoq degan burungi suv tortganda yaxshilab tortgin deganlar illa illa soiman ro'zador bo'lsang mayli ya'ni qattiq tortmagin o'tib ketib qolish xavfi bo'lgani uchun ana bu yerda demak yangi ma'no chiqdiki burungi suv tortishdi ham ya'ni bu mubolag'alik tortilish kerak burunni shu yo'lini tozalab chiqish kerak ya'ni kim istijmor qilsa tog' qilsin ya'ni istijmor istijmolism deydi tosh m tosh ishlatsa ya'ni istinjo qilsa tosh ishlatsa shuni tog' qilsin uchta yettita beshta endi hadis hozir tartibsiz ko'rinishi mumkin ya'ni birinchi tahoratni zikr qilyaptida keyin tosh ishlatishni zikr qilyapti bu hech qanday muammo joyi yo'q bu hozir e, bizga tahorat tartibini o'rgatayotgani yo'q yuqorida aytdikku o'zi sahobalar bilgan tahorat nima boshqa nima shuni endi rasululloh sallallohu alayhi vasallam qo'shimcha bir ularga kayfiyatlarini tushuntiryaptilar xolos shuning uchun bu tartibi bu yerda hozir o'rinli emas demak istijmor qilganda de, ya'ni hojatdan keyin tosh ishlatganda tosh uni o'rtida o'tadigan har narsa vitr qilsin shuni deyapti vitr qilsin ya'ni tog' qilsin uchta beshta yettita bu vitr qilishlikka asarlarda kelgan bir toshni uch qirraligi ham kifoya qiladi tozalanishlikda uch qirralik bir <laughs> tosh yoki <laughs> kesak masalan hop yoki qog'oz hozirgi kunda uch qavat qilinsa ya'ni bir qog'ozga uch marta tozalaniladi uch qavat qilib masalan ya'ni bir <laughs> qavat qilib tozalab yana keyin bir <laughs> qatlab yana tozalab yana bir qatlab yana tozalab bu uchtaga qilsin degani aynan uch marta uchta tosh yoki uchta shunaqa narsa bo'lsin degani emas shu uch marta tozalansin degani xolos uch marta yani kamida adadi tog' bilan shunaqa bo'lsin Yine bu masalada ba'zi ulamolar hattoki shu darajada hoir rasulullohni falyuti dediyu toq qilsin amr qilyapti shunday olganki gohida masalan inson uh, hojat qiladi bir marta artsa ham kerak bo'lsa o'zi ko'radiki bir nima yo'q hech qanday artishga arzialik narsa yo'q shunda nima qilish kerak uch marta artish kerakmi baribir besh marta artish kerakmi deganda rasulullo alayhi vasallam amr qildi shunday qiladi degan yoki masalan bir marta ikki marta tozalangandan o'zi bildiki inson ikkinchi martadan keyin tozalandi yo'q uchinchisini qiladi baribir degan yo'q uchinchisini qiladi chunki rasululloh salllohu alayhi vasallam hozir shuni tog adat bilan tugatishga buyurdilar garchi tozalangan bo'lsa ham baribir uchinchisini qiladi agar birlaring uyqusidan uyg'onsa qo'lini yuvsin uni tahorat suviga siqishdan oldin yana uyg'ondingiz uyqudan oldingi zamonlarda bunaqa obdastaga tahorat qilish krandan suv tushib turish degan gap yo'q edi bir tog'orada suv turardi mana bir paqirda suv turardi uni oladigan bir kosa ham boshqa ham yo'q edi shundoq qo'lni tiqib shu tog'oradan paqirdan suvni olib tahorat qilib ketaverardi shuning uchun endi uyqudan uyg'onganda qo'lini suqmasin birdan bir tog'ora suvga qo'lini yuvmasdan avval vadu deyaptin vadu nima tahorat suvi degan shu tahorat suviga qo'lini suqmasin dedilar nega desa chunki birlaring birlaring bilmaydi qo'li qayerlarda yotgan ya'ni uyqudan turdi kechasi nimalarni ushlagan odam bilmaydi bundan dalil borki halgi yaqinda shu masala ko'tarilgandi shariatda masalan quruq najosat bilan ho'l najosatni farqi bormi a bu daliki haqiqatdan farqi bor ekan yani. najosat yuqishi ya'ni bor haqiqatdan ham masalan hozir shu odam qo'lini uyqudan turganda qayerda ushlagan bo'lsa ham lekin qo'li hozir quruqku shuning uchun u badanlari kiyimlari najos bo'lib qolgani yo'q hendi odam uyqudan turganda kiyimini ushlaydi badanini ushlaydi lekin endi shuni olib borib suvga suqsa endi suv nima bo'lib qolishi bor mana najas bo'lib qolishi bor ekan nega desa chunki endi najosat suyilyapti najosat suyilyapti endi mana ana endi shundan dalil chiqadiki haligi gilamlar masalan najas gilam bor ana shunga oyog'ingizni bosasiz mana oyog'ingizni yuvib chiqib najas bo'ladi oyog'ingiz su najosatni ustidan bossangiz u quruq turgan paytda bossangiz najas emas lekin endi yuvib chiqib bosdingizmi endi u najosat eriydi endi najas bo'ladi kiyimlar ham xuddi shunday badan ham xuddi shunday quruq turgani boshqa najosatni yani ana u erigani boshqa mana bu o'sha dalil nima bu gaplarga desa mana shu hadis bo'ladi chunki hozir qaytaryaptiku mana shuni qo'lini yuvmasdan suqmasin deyapti demak qo'lini yuv, yuvmasdan suqsa qo'ldagi quruq bir najosat bo'lsa ham o'zi sezmagan haligi suvga suqqanda erib bu narsa suvni najas qiladi ikki burni bilan suvdan istinshoq qilsin degan ya'ni suvdan tortsin deganlar tahoratda va boshqa bir lafzdakim tahorat qilsa burnidan suv qoqsin deganlar hop endi og'iz burunni choyish farzmi sunnatmi tahoratdami g'usuldami farqi yo'q hadislarda hozir zohirdan qarasak amr qilyapti rasululloh sallallohu alayhi vasallam amir buyruq nimani ifoda qiladi u vojiblikni ifoda qiladi ya'ni farz zohirdan xususan unga bir teskari uni bir vojiblikdan tushiruvchi dalil yo'q shuning uchun ham farz bo'ladi uni ustiga biz aytdik yuqorida degan qoidaga asoslanib bir ishni vojib bir narsani tamomiyligi boshqa bir amalga qarab turgan bo'lsa o'sha ham vojib bo'ladi dedik ana yuzni yuvishlik yu vojib bunda shubha yo'q olloh buyurdi qur'onda burun qayerda og'iz qayerda yuzdaku shuning uchun yuzni yuvgin degan amirda ichidan chiqib keladi mana bu og'iz burunni yuvgin degani ham shuning uchun qur'onda bormi bu desa ha qur'onda de bor desangiz ham bo'laveradi qani qayerda bor quronda og'iz burunni yuvish desa yuzni yuvishga buyurdi buruning bilan og'zing qayerda yuzingda demak yuvasan shuni deyiladi ho'p endi shundan kelib chiqqan ibn abbos roziyallohu anhudan kelgan asar bor u kishi hattoki mana ko'zini ichini yuvgan kiprigini orasini ibn abbos roziyallohu anhudan kelgan ulamolar ayithganki ibn abbos roziyallohu anhu umrlarini oxirida ko'r bo'lib qolgan ehtimol shu ham sabab bo'lgan deyishadi ko'zini ichini yuvgan hattoki nimaga desa chunki bu ham yuzdan degan endi albatta bu narsa biz hozir amal qilish kerak demoqchi emasmiz ibn abbos roziyallohu anhuni o'zlarini xos bir amallarda u kishi hamma sahobani shunaqangi bir xos fe'li bo'larida boshqa sahobalar qilmagan uni rasululloh salllohu alayhi vasallam ham qilmagan hech qanaqa rasulullohdan bu darajada mubolag'a kelmadi endi biz qanday farqlaymiz yuz bilan og'izni ko'z bilan og'izni nimaga ko'zni yuvishlikni rasululloh allu alayhi vasallam qilmayapti yuzdan bo'lsa ham og'iz bilan burunni qilyapti chunki yuzdagi a'zolar ikki xil bo'linadi zohiriy a'zoga yaqin a'zo bor botiniy a'zoga yaqin a'zo bor yuzda mana og'iz bilan burun zohiriy a'zoga yaqin ya'ni mana uni ushlay olasiz unga bir narsa sola olasiz zohiriy a'zoda demak bu baribir og'iz bilan burun ammo ko'zni ichi esa u zohiriy a'zo emasda u yuzda bo'lgani bilan u botiniy a'zo uning uchun bir narsa solib bo'lmaydi u ushlab bo'lmaydi bir alam chekadi inson botiniy a'zo botiniy a'zolar shariatda yuvishga buyurilmagan tahoratda ham boshqada ham ana shuni farqi shunda bo'ladi buni bundan chiqadiki haqiqatdan abbos roziyallohu anhui qilgan ishlari bu sunnat emas raslulloh alayhi vsallamni sunnatlari bizga kifoya ya'ni og'iz bilan burun faqat yuzdan deb yuvishga buyurildi hop g'olibul hadis ahadukum deyapti ya'ni sharoa ya'nisil uu degani birlaring tahorat qilsa tahoratga kirishsa istinsor qilsin dedi ya'ni burundan suv chiqarishni istinsor deydi shunga suv kirgizib chiqarishlik kirgizishni istinshoh deydi deyapti chiqarishdi nima istinsor deydi dedi degani jimaro degani ya'ni tosh ishlatsa degani hijaro bu nima uchun tosh ishlatishlik ikki yo'ldan biridan chiqqan narsani ketkazish uchun aziyatni ketkazish uchun ya'ni najosatni bu istinjo tosh bilan bo'lardi ya'ni ya'ni istijmorini falyvitrga to'xtatsin ya'ni shu tog' qilsin yuvish ham xuddi shunday shunga qiyoslanadi uch marta besh marta yetti marta yuviladi fard qilsin deyapti bu istinjoni uchtadan kamiga to'xtatish bo'lmaydi kam uchta bilan bo'lishi kerak kami uchta tosh ishlatishlik kerak endi bu katta hojatda odatda ya'ni kichkina hojatda ehtimol biitta tosh bilan ham kufalanaveradi odam demak nimaga uyqudan turgandan keyin qo'lni yuvish kerak desa shuni illatini tushuntiryaptiki bu birlarning qayerda qo'li yotganini bilmaydi kechasi qo'li nimalarni ushlaganini bilmaydi xususan ba'zi odamlarni odati borda haligi qarasangiz shu qo'lini solib yotadi ichiga shunaqa holat bor ba'zi odamlarni o'zi bilmaydi shuning uchun ham mana aytganki hadisda bilmaydi qo'li qayerda yotgan shuning uchun qo'lini yuvsin dedi batat yaduhu haqiqatul mabit yakunu min layl endi aslida bata degan kalima qo'li qayerda yotganini bilmaydi deyaptiku shu bata degani yotgani asli tungi uyquda ishlatiladi xolos haqiqatda deyapti endi qarang kunduzi uxlasachi shunda ham turgandan keyin xuddi shu hukm bo'ladimi yana qo'lini shu idishga solishi mumkin emasmi turgandan keyin ham kunduzgi uyqudan hadisni lafzini zohirini olsak shu chiqadi biz o'tgan darslarda aytdik qur'on oyatlarida biz ana shunaqangi kalima kalima foyda olsak bo'ladi qur'on oyatlarida chunki bizga shundoq kelgan qur'on oyatlari so'zma so'z o'zgarmasdan hech qanday ma'no bilangina rivoyat qilingan emas so'zma so'z rivoyat qilingan ammo hadis lafzlarida esa biz aytdik bu darajada narsa nodir ya'ni so'zma so'z kelgan narsalar buni e, birinchidan roviylar o'zi ma'no bilan rivoyat qilgan bo'lishi ham mumkin keyin u narsada bir yuqorida masalan tovonga vayl bo'lsin jahannamdan deganda voqea shu tovonga kelgani uchun tovon degan bo'lishi mumkin dedik boshqa a'zolar ham shunga qiyoslanaveradi mana bu ham xuddi shunaqa bo'ladi birlarning uyqusida qo'li qayerda yotganini bilmaydi deganda yotgani o'sha hozir hadisda bata degan kalima bilan keldi bu tungi uyquga ishlaydi aslida endi kimdir shuni zohiriga yopishib faqat tungi uyqudangina shuni qilish kerak desa bu bor haqiqatda hadisda kelyapti lekin qiyos bunga hozir yo'l bermaydi illat bunga yo'l bermaydi nima farqi bor bir odam kunduzi uxlaganda kimdir qo'lini solib yotadi ichiga tunda uxlasa ham qo'lini solib yotadi o'sha ma'no o'sha ma'no tovonga aytdikku yuqorida tovonni suv tegmay qoladimi tirzagiga suv tegmay qoladimi o'sha ma'no shuning uchun aslida to'g'risi nima farqi yo'q uni lekin bu kishi hozir boshqa teskari bir ma'noni to'g'ri deb chiqaradi aslida u gap majuh yani حكى وابن وابن برهان بما mana lug'at olimlari zamaxshariy ibn hazm omadiylar ibn burxonlar hikoya qilgan ekan bata degan o'zi so'z sora ma'nosida ham keladi demak unda yuqoridagi kechqurun yotsa deganga qaytlashga o'rin qolmaydi sora degani qayerda bo'lgani degan ma'noni bildiradi umumiy kunduzimi kechqurunmi farqi yo'q ma'nosi chiqadi bu vaqtga xoslanmaydi deyapti qo'l deb ishlatilganda undan kaft iroda qilinadi demak qo'li qayerda yotganini bilmaydi qo'lini yuvsin uyqusidan turganda deganda qayer tushuniladi qo'l tirsakkacha endi yuvmaydi yoki yelkagacha yuvmaydi shu qo'l bilakgacha kaft shu tushuniladi qo'l deganda asli shu tushuniladi shuning uchun ham mana qur'onda sariq va sariqatu dedi o'g'ri erkak o'g'ri ayolni qo'llarini kesinglar dedi qayerdan kesamiz yelkasidan kesibyuboamimi yo'q <laughs> bilagidan kesamiz ya'ni shu kaftini kesamiz xolos chunki qo'l asli nimaga ishlaydi shu kaftgagina ishlaydi undan yuqorisi iroda qilsa uni aytadi o'zi mana tahoratda vjuhaku aydiyakum dediyu qo'llaringni yuvinglar dedida endi unda ham o'sha kaftdigina tushunib qolmasin deb nima dedi davomini o'zi qo'shdi mana va vadyakum ial marofiq dedi qo'lni tirsakkacha yuvinglar dedi demak shundan tushundikki asli arab tilida qo'l faqat kaftga ishlar ekan agar undan uyog'ini iroda qilsa o'zi aytar ekan mana asli qo'l desa nimaga ishlar ekan kaftga ishlar isekanma shuni hozir mana tushuntiryapti

buni istinshoq va istinsor dedik hadisda o'tdik chunki burun yuzdandir deyapti mana u tahorat qilayotgan odam uni yuvishga buyurilgan faqat ahadisu ala bu istinshoqni shariatda borligiga ko'p hadislar bor chunki bu shariatda talab qilingan nazofat turkumidandir so'ngra yana zikr qildilarki insondan chiqqan aziyatni qirqishlik ya'ni ketkizishlik kim shuni tosh bilan ketkizishni iroda qilsa shuni ketkizishligi vitrga ko'ra bo'lsin deditog bo'lsin dedi kami uchta bo'lsin va yuqorisi esa shu chiqqan narsa tugaguncha bo'laversin deyapti farqi yo'q yettitami to'qqiztami qancha bo'lsa ham al mahallu sut vitr bo'lsa joy toza bo'lsa bo'ldi illa zada bo'lmasa bitta ziyoda qiladi shaf adadni vitr qilib qo'yaveradi ya'ni yuqorida aytganimizdek masalan ikkitada toza bo'ldi yo'q bitta ziyoda qilib qo'yadi baribir shaf adad ya'ni juft adadni vitrga aylantirib qo'yadi tungi uyqudan uyg'ongan odam qo'lini idishga solmasin dedi yoki biror bir nam narsani ushlamasin dedi hattoki uch marta yuvmaguncha chunki tungi uyqu uzun bo'ladi va insonni qo'li esa izg'iydi jasadida ehtimol ba'zi jirkanch narsalarga tegib qolar qo'li o'zi bilmagan holda

chunki umum kelyapti mana min namih dedi uyqudan turdim yuvsin ho'p endi ikki imom imom ahmad bilan dovudi zohriy tungi uyquga xoslagan ekan davudi zohiriy o'z ismidan zohiriy man zohirini bo'lsa o'shani oladi u imom dovud zohiriy imom ahmad ham ahli hadis u kishi ham odatda shu hadislarni zohirini oladi shuning uchun shuni olgan u kishi ular o'z rayini quvvatlaydi chunki baytuta haqiqati tungi uyqudangina bo'ladi deyapti baytuta nima de dedik hadisda batat yadu deb keldiyu kalima o'sha baytuta deb o'shani aytyapti batat degan kalima arab tilida nima tungi uyquda bo'ladi va ular yana quvvatlayapti bu gaplarini gaplarni temiziy rivoyatda kelgan dalil bilan mojidala deb kelgan ekan tundan uyg'onsa deb o'shani olyapti ular biz buni aytdik mayli tundan deb kelgandir lekin xuddi bu haligi tovonga vayil bo'lsin deb kelgandek gap bu bir misol ya'ni faqat shunga cheklash emas va roji mabi shunga qaramasdan baribir bu muallif ham hambaliyda bu kishi o'zini mazhabini rojiq qilib chiqyapti hambaliy mazhabi roji deyapti bu kishi ya'ni muallif oliassom sharhlovchi oxirgisi rojiq deganda o'sha yuqoridagi hambaliy mazhabni nazarda tutyapti ya'ni qaysi u tungi uyqudangina o'sha uyqonsa shu yuvish kerak deb boshqasi shart emas degan gap chiqaryapti bu illatga e'tibor qilmaslikda bu qizig'i ya'ni masalan xuddi shu yuqoridagi hadisda aytdikku tovonga vayl bo'lsin deganda unda o'sha gapni aytishmayapti faqat tovonga demayaptiku hadis tovon keldi faqat tovonga deb va uni o'tqazdiku hukmini boshqa narsalarga nimaga endi bir narsada o'tkazamiz boshqasida o'tkazmaymiz nima asos bor nimaga bir narsada hadis zohrini olamiz turaoamiz boshqasida olmaymiz bu narsa shuning uchun inson masalan bir usul qo'ysa shu usulida turib berish kerak har bir gapirayotgan gapini o'sha chiqarayotgan hukmini o'sha usuliga solish kerak shuning uchun ham shu usulimdan chiqib ketmayapmanmi yo'qmi illat degan narsani olib boshqaga o'tkazdikmi bunda ham xuddi shunday o'tkazilaveradi bu kishi aytyaptiki endi chunki hikmat hozir nimaga hozir yuvish kerak desa chunki hikmat yuvishlikni shu nima sababdan shariat qilinganligini hikmati o'zi noaniq deyapti bu gap aslida noaniq chunki aniq nima uchun yuvilgani nima uchun yuvishga buyurilgani aniq u najosat bir narsa bor bo'lishi mumkin bu kishi aytyaptiki hozir noaniq deyapti unga tabudiylik g'olib deyapti ya'ni shunchaki ibodatb bilmaymiz nimaligini deyapti to'g'ri ibodat lekin ko'rinib turibdiku qo'li qayerda turgani bilinmaydi degandan qanaqa bundan ochiq bir dalil bo'lishi kerak sulfiq ilmida fainahuli annahu degan gaplar o'zi illatni bildiradi chunki degan gaplar ya'ni hadisda chunki deb keldiyu chunki qo'li qayerda yotganini bilmaydi bu kishi aytyaptiki u kunni tunga qiyoslashga buerga o'rni yo'q deyapti o'rni bor agarshu uyqu uzun bo'lsa ham deyapti farqi yo'q uyqu uzun bo'ladimi qisqa bo'ladimi yuiladi dedikchunki u g'olibga xilof deyapti ya'ni g'olibda tungi uyquga keldi hukmlar g'olibga bog'lanadi o'zi uyqu g'olibda tunda bo'ladi deyapti hadislar zohirdan xususiyat chiqadi deyapti biz illat uni umumlashtiradi ana shunda mana mazhab kelib chiqadi ko'pchilik shuni tushunishi kerak mana nimaga bittasi bo'ladi deydi bttasi bo'laydi deydi qaydan oldi nima qildi deydi mana ko'rasizmi qayerdan kelib chiqayapti mashab mana chuqurroq chuqurroq o'ylaversangiz o'z o'zidan keyin shunaqa tarjihlar ham ochilaveradi ho'p ho'p mayli u mavzuni yopdik biz nima dedik bu kishi hambalay mazhabini quvvatlab chiqdi biz aytdikki farq yo'q shofiy yoki jumhur mazhabi quvvatli dedik ya'ni yuvaveradi uyqudan qaysi uyqudan tursa ham endi vojibmi ho'p yuvish yo mustahabmi jumhur mustahab degan nega chunki qo'lingizda garchi najosat bo'lgan taqdirda ham uni haligi tog'oraga solganizda bir tog'ora suvda najas qiladigan darajada najosat bo'lmaydida u uncha najosat bo'lsa ko'rasizku qo'ligizda agar o'shancha najosat bo'lganda vojib bo'lardi yuvishi to'g'ri lekin hozir bu sezilarsiz najosat bu shunchaki bir tozalik jihatidan bu narsaga shariat yuvgin deb buyuryapti shuning uchun ham j nima deyapti bu mustahab deyapti vojib emas va bu imom ahmaddan ham kelgan bir rivoyatal xoroqiy val muvofiq val majid bu qoroqiy muvofiq majidlar imom ahmadni ashoblari ya'ni shogirdlari o'shalar ham shuni ixtiyor qilgan lekin imom ahmadni asli mashhur mazhabi esa vojib degan hadis zoirni olgan hadis zohir shunga dalat qiladi deb endi bundan har xil o'ylasa gaplar chiqib kelaveradi masalan bir odam aytadiki men ho'p uyg'ondim uyg'onganimda mana men ishtonni mahkam bog'lab yotaman uxlaganimda bilaman hech joyga qo'lim kirmaydi deydi yoki aytadiki men top toza bo'lib yuvinib yotganman men turdim hech narsa yo'q shunda ham shu hukm bo'laveradimi yoki kimdir kerak b'a qo'lqop kiyib yotgan deylik shunda ham shu hukm bo'laverami desa ha o'shanda ham shu hukm bo'laveradi yuvish kerak bo'laveradi ya'ni nimaga endi bunday bir aqlini olib qarash kerakku aqlini olib qaraganda yuqorida o'zlaring aytgandek illat yo'qku hozir bu yerda desangiz to'g'ri illat yo'q lekin shariatda bizni rasululloh salloh alayhi vasallam ummiy ummatmiz degan ummiy ummatmiz degani sodda ummatmiz bitta hukmni beramiz odamlarga o'sha hukmga qarab odamlarga amalda osonlashtiriladi keyin mana bunaqangi juziy istisnoiy holatlarda u ijozat qilib berilib boshidi ortilmaydi hammaga bitta qilib umumiy hukm qo'yiladi u juziy holatlarda endi qo'lingda najosat yo'q bo'lsa ham boshqa bo'lsa ham qo'lingga qo'lqop kiyib yotgan bo'lsang ham selafan o'rab yotgan bo'lsang ham shu yuvasan baribir deyiladi nega desa shariat chunki umumiy holatga hukm qo'yadi saddi zariya degan narsa bor yomonlikni oldini olish o'shanga bormasligi uchun ertaga bir inson qo'limga selafan kiyganman ki deb ijoza chiqarib oladi kimdir ishtonini i̇şte mahkam bog'laganman deb ijiza chiqarib oladi kimdir kelib men yuvinib yotganman deb ijoza chiqarib oladi shunaqa qilib qarabsizki yo'g'olib ketadi o'zi bu hukm shuning uchun ham mana shu narsaga bir hammasiga bitta qilib umumiy hukm qo'yiladi mn hadis ochiq dalil chiqyaptiki tortish boshqa qoqish boshqa ikkalasi ikkita hukm ya'ni ikkalasini ham qilish kerak yuz bu burundan hisoblanadi deyapti tahoratda buni aytdik hukm degan oyatni ostiga kiradi uchinchisi tosh bilan istinjo qilganda vitr qilish kerak dedik toq qilish kerak fil muntaqa va huwa mahmulun ala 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 sunnatun fi ma zada salasin majd muntaqa degan kitobda aytadiki bu ma'no shunga olinadiki vitrga to'xtatinglar degani sunnat bu uchtidan oshgandan keyin vitrga to'xtatish sunnat <golabna> hajar aytgan ekanlar bir qavmlar shu hadisdan olganki istinbod olgan istinjo o'rni ruxsatga xoslangan unda najosat asari qolsa ham bu nima degani mana qarang hozir badanizga najosat tegdi deylik shuni o'ttiz marta artib tashlasangiz ham bo'lmaydi yo'q yuvish kerak uni yuvish kerak lekin najosat chiqadigan a'zoni o'zini shuni artib tashlash bilan shariat ruxsat bergan toza bo'lishiga yuvmasang ham nega desa unda haligi mashaqqat borligi uchun lekin badan esa badanga tegdimi najosat uni artib tashlagan bo'lmaydi yuvish kerak dean hozir shuni tushuntiryapti ya'ni istinjo o'rni xoslangan ruxsatga ya'ni qaysi ruxsatga najosat asari qolsa ham ya'ni aslida mana uch marta artasizmi yetti marta artasizmi to'qqiz marta artasizmi baribir yuvgandak bo'lmaydiku aslida lekin shariat shunga ruxsat bergan yuvmasak ham bo'ladi degan uyquni tungi uyqudan turgandan keyin yuvishlikni yani, shariatdaya bu kishi tungi uyqu deyapmiz aytdik farqi yo'q xiloflarni o'tdikuyqudan turganda tahoratj endi bu ham mashhur xilofiy masala uyqu tahoratni buzami yo'qmi o'tgan darsda kelishdik asli tahoratni chiqadigan narsalar buzadi ikkita yo'ldan uyqu esa o'shanga sabab bo'ladi shuning uchun odatda uni ham tahoratni buzadi deb olinadi eni bo'tsi <imitası> sahobalardan kelgan asarlar bor o'tirib rasululloh salllohu alayhi vasallam masjida kutishardi uxlab iyaklari osilib ketardi degan hatto hurraga otib yuborishardi degan sahobalar masjidda keyin turib namoz o'qiyverishadi tahorat qilmasdan bu nima endi desa ular o'tirib uxlagan odatda yonboshlab haligi najosat yoki havo chiqib ketadigan bir imkon berib uxlamagan o'tirib uxlagan shuning uchun ham bu yerda hozir inson qay darajada biror narsa chiqishlik xatari bor yoki yo'qligiga qarab tahorati buziladi yoki buzilmaydi deyiladi idishga qo'l suqishdan qaytardi yuvmasdan turib qo'lni an ha zamir qo'lnimirs yatga qaytadi u ham yatga qaytadio'tdik buni yo makruh yoki harom dedi bu yuvishlikni shariat qilganini illatidan ko'rin turibdi-ki, bu nazofat ya'ni tozalik uchun shuni shariat qilyapti o'zlar illat aytayapti endi yuqorida bu illatni bilmaymiz ibodat dedi endi esa illatni aytayapti o'zi. Walakin al-hukm lil-ghalib fayashru fayashru aytyapti Biz g'olibga hukm beramizda yuvishlikni shariat hafizaha deyaveramizkerak bo'lsa selofan o'rab qo'lini saqlab yotgan bo'lsa ham deyapti

asli bu bitta hadis ba'zi hadis kitoblarida buni ikki uchga bo'lib keltirilgan vallohu alam shu yerda to'xtaymiz